Sahobalardan birini o'g'li vafot etdi. Olib kelib o'rab qo'ydi, eri kechki payt ishdan keldi. Eriga aytmadi. Chunki erini dilini og'ritishlikni xohlamadi bu musibatli xabar bilan. O'g'lini o'rab qo'ydi. Eri keldi. O'g'ling qalay dedi, tinchib qoldi dedi. Haqiqatan tinchib qolgan edi. So'ngra o'zini ziynatlab eriga ro'baro bo'ldi. Ular birga bo'lishdi. Tong otganda eriga qarab turib bu sahobiy ayol: "Ey Abu Talha, agar qo'shnimiz sizga bir narsani omonatga berib, keyin qaytarib bering desa, g'azabingiz keladimi?" dedi. Eri yo'q dedi. Unday bo'lsa Alloh taolo bizga ham shunday ish qildi dedi. O'g'limizni omonat qilib bergan edi, endi qaytarib oldi dedi. Sabrni qarang. Sabrni qarang. Erini kelgan paytda diliga bir og'ir botadigan gapni gapirmasdan sharoitni bir yumshatib, yo'lini qilib tushuntirganligini qarang.